18 yoshida turmushga chiqib, 20 yoshida ajrashgan yosh onadan hali 1 yoshga ham to'lib ulgurmagan bolasi olib qo'yildi. 2020-yil 18-oktyabrda turmushim bo'lgan. 2021-yil o'g'lim Arzubek Bilolbek dunyoga kelgan. Shu 1,5 yil mobaynida shu oilaviy kelishmovchiliklar, ya'ni qaynonam, qaynisinglim sababli yashamayapmiz. Bolasini ko'rish niyatida kelinlik uyiga borgan Marjona Uzoqboyeva haqoratli gaplar eshitib, bolasini ko'ra olmay qaytib kelavergan. Bu holat bir necha marotaba takrorlangan. Bordim, tug'ilgan kuniga ham 3 martalab bordim, psixologlar bilan ham bordim. Ancha harakat qildim, lekin berishmadi bolam. Bolada haqqing yo'q deyishdi. Olaman dedim. Baribir qonun men tarafda, bering, yashayman. Harakat qildim, bo'lmadi. Yashatmayman. Bolada haqqing yo'q deb shunaqa deyishdi, koyishdi. Marjona Uzoqboyeva bolasini ko'ra olmay qaytgandan so'ng majburiy ijro byurosi xodimlariga ham murojaat qilgan. Da'vogarlar hali sud jarayoni vaqtida bizani oldimizga bir necha marta farzandini ko'rish, olib berish uchun murojaat qilib kelgan vaqtlarida sud qaror bizga yetib kelmagan. Fuqarolik ishlari bo'yicha Bulung'ur Jomboy tumanlar aro sudining 2022-yil 7-iyulda bolani ona qaramog'iga olib berish to'g'risida sud qarori chiqqan. Qaror bir oy ichida kuchga kirgandan so'ng majburiy ijro byurosi xodimlari tomonidan endigina 1 yoshga to'lgan Bilolbek Orzibekov majburiy ravishda onasiga olib berilgan. Hozirda shiringina bolakay onasining bag'rida o'sib ulg'aymoqda.